Assalomu alaykum, azizlarim. Mana qarang, mana ukalar imoratni qildiryapti. O'zlari mana Rossiyada ishlab yuribdi bolalar, musofirchilikda. Musofirchilikda non topish, bilasizlar, qiyin bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Rossiya yomon, yomon deymizda. O'zing yaxshi bo'lsang, olam yaxshi degan gap borda. Mana Rossiyani kuchi bilan qancha ishlar bo'lib ketyapti. Musofirda yurgan aka uka opa singillarimizga tashlab qo'yingizlar, g'ururlanib yursin. Mana Rossiyada ishlab qancha ishlar bo'lib ketyapti, azizlarim. Mana ko'ringizlar. Mana baraka topishsin. Yoqqan bo'lsa, layk bosing, tarqatib yuboring, sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum, azizlarim. Mana qarang, mana ukalar imoratni qildiryapti. O'zlari mana Rossiyada ishlab yuribdi bolalar, musofirchilikda. Musofirchilikda non topish, bilasizlar, qiyin bo'ladi. Mana ko'ryapsizlarmi? Rossiya yomon, yomon deymizda. O'zing yaxshi bo'lsang, olam yaxshi degan gap borda. Mana Rossiyani kuchi bilan qancha ishlar bo'lib ketyapti. Musofirda yurgan aka uka opa singillarimizga tashlab qo'yingizlar, g'ururlanib yursin. Mana Rossiyada ishlab qancha ishlar bo'lib ketyapti, azizlarim. Mana ko'ringizlar. Mana baraka topishsin. Yoqqan bo'lsa, layk bosing, tarqatib yuboring, sog' salomat bo'ling.